Ko'pchiligimiz mobil qurilmalarni xarid qilish jarayonida ularning davlat ro'yxatidan o'tgan yoki o'tmaganligi borasida ikkilanib qolamiz. Yo'qotgan yoki o'g'irlatgan telefonimiz qaysidir xaridorning qo'liga tushmasligiga kim kafolat beradi? Mana shunday holatlarning oldini olish maqsadida bugundan, ya'ni 1-apreldan boshlab mobil qurilmalarni hisobga olish va ro'yxatga kiritish tizimi ishga tushdi. Ya'ni bu tizim orqali endilikda siz yo'qotgan yoki o'g'irlatgan telefoningizni IMEI kodi orqali ichki ishlar bo'limi yordamida topishingiz hamda ikkilamchi telefon sotib olishdan avval qurilmaning yurtimizga noqonuniy kirib kelganmi yoki sizga qadar boshqa insonga tegishli bo'lganmi yo'qmi shu kabi ma'lumotlarga ham ega bo'lishingiz mumkin. Tizim joriy etilishi natijasida ichki ishlar organlariga murojaat etgan, telefonlarni yo'qotgan yoki o'g'irlangan fuqarolar to'g'risidagi ma'lumot to'g'ridan-to'g'ri bizning yaratilayotgan yangi tizim operatoriga yetib keladi va mazkur mobil qurilma IMEI kodi qora ro'yxatga qo'shilishi natijasida barcha mobil aloqa operatorlari tomonidan ularga mazkur mobil aloqa uskunalariga xizmat ko'rsatish taqiqlanadi va cheklanadi. Shu o'rinda savol tug'iladi. IMEI kodi nima va u qanday vazifani bajaradi? IMEI kodi mobil qurilmaning xalqaro unikal identifikatsiya nomeridir. Mazkur kod 15 raqamdan iborat va uni mobil qurilmasida yulduzcha panjara 06 panjara simvollarini terish orqali aniqlash mumkin. GSMA assotsiatsiyasi mobil qurilmalarning identifikatsiyalarini 43 ta davlat ulangan xalqaro ma'lumotlar bazasiga yig'adi. Unda butun dunyoda keng foydalanishadi. Har bitta radio modulni o'zining serial номера болады. Ошо серийный номерге, масалан, яңгы сим-карта октырамын десеңиз, бу сим-картаңыз орныга. Он үчүн эски смартфоныңызга турган, багланган сим-картаны өчүрүп туруп, яңгы сим-карта койгондон кийин багласаңыз болот, чүнки сизде уруксат бар. IMEI регистрация жүдө эң кулай болот. Огурлу именно смартфон, именно телефондун огурлугу жүдө эң кемайди. Tushuntirilganda har bir insoniy shaxsini tasdiqlovchi pasporti va undagi seriyalar bo'lganidek mobil qurilmalarning ham o'z pasporti maxsus raqami bor. Inson shaxsini aniqlash jarayonida bazadagi ma'lumotlardan foydalangan holda telefonni yoki uning egasini qidirishda IMEI kodi asqotadi. Har bir telefon ikkilamchi bozordan telefon xarid qilayotgan insonda tizim joriy etish doirasida tashkil etilgan maxsus uz.imei.uz portali orqali shu IMEI kodini kiritish natijasida bu to'g'risida to'liq ma'lumot olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Yangi tizim va uning imkoniyatlari haqida poytaxtimizda o'tkazilgan axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi tomonidan o'tkazilgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Только первый раз мы об этой системе сказали. У нас еще целая программа и по пиар продвижению, и по тому, как мы будем объяснять и работать с операторами отдельно, с поставщиками техники, наверное, будем тоже встречаться.